Bugun dunyo miqyosida sho'rlanish muammolari sabab qariyb 1,5 million gektar yer yaroqsiz holga kelib qolmoqda. 40 million gektar yerlarda esa hosildorlik keskin kamayib ketyapti. Shu jihatdan sug'oriladigan yer maydonlarida tuproq unumdorligini oshirish va saqlash juda zarur va ahamiyatlidir. Ayni paytda Qashqadaryo viloyatida bu borada qizg'in ish jarayonlari davom etmoqda. Demak, rizq ro'zimiz manbai bo'lgan tuproqlarimizni asrab avaylamas ekanmiz, kelajakni havoga uchirgan bo'lamiz.